Assalomu alaykum, Darvozachi bolalar kanali kuzatuvchilari. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan darvozamiz High-tech штамповка, qora нержавейка yopishtirilgan darvozamiz. Darvozamiz ideal va chiroyli chiqqani uchun yana bir qator sizlarga ko'rsatib, narxlari bilan tanishtirib, materiallar bilan tanishtirib chiqmoqchimiz. Xo'p, darvozamiz tagi qismi 8 lik швеллер da bo'lgan. Yondorlari 8 ga 6, 1.3 qalinlikda. Tevalari 8 ga 4, 1.3 qalinlikda. Ichiga ishlatilgan 6 ga 4 profillarimiz 1.2 qalinlikda, mustahkam. Xo'p, bunga ishlatilgan лист larimiz ham 1.3 qalinlikda. Xo'p, o'rtadagi katta ko'zi ham 1.3 qalinlikda, eshik kalatlari ham 1.3 qalinlikda qilib tayyorlangan. Darvozamizni tahya qismi, xo'p, gulli qilib, сквозной qilib, havo o'tib turishi uchun chiroyli qilib tayyorlab berganmiz. Xo'p, darvozamizni краска lari toza devo краска. Краска lari ko'chib ketmasligiga, zanglab ketmasligiga 3 yildan 5 yilgacha garantiyasini beramiz. Darvozamizni laki матовый holatda sepilgan. Матовый lak, o'zlaring bilasizlar, yaltiroq lakka qaraganda, xo'p, darvozamiz sal bo'g'iqroq, скромный roq turadi. Darvozamizga chiroyli qilib ruchkalar qo'yib berilgan, katta qanotli ochib yopilishi uchun. Xo'p, bu darvozamiz калитка si katta, chekkada qilib tayyorlangan. O'rnatganimizdan keyin bu darvozamizga chiroyli qilib российский зубр замок lardan qo'yib beramiz. Xo'p, darvozamizni 1 metr kvadrati vodiy ichiga ham, vohaga ham, Toshkentga ham, xo'p, O'zbekiston bo'ylab 1 metr kvadratini 650 ming so'mdan qalin holatda qilib tayyorlab beramiz. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlari mumkin.